Mana universitetimizning tashkil topganiga bugun 4 yil to'lyapti. 2016-yil 13-mayda Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universiteti tashkil topgan edi. Mana 4 yildirki hamma amalga oshirayotgan ishlarimiz bu jamoamizda juda yuksak marralarda reja qilganmiz va albatta shularga bosqichma-bosqich erishib bormoqdamiz. Shu jumladan tarjima nazariyasi amaliyoti fakulteti jamoasi ham ushbu 4 yil mobaynida ancha ishlar amalga oshirildi. Tarjima sohasida yetuk kadrlar tayyorlash borasida barcha jamoamiz tinim bilmasdan mehnat qilishmoqda. Va bu yil albatta birinchi bizni qaldirg'ochlarimiz, bitiruvchilarimiz yetishib chiqishadi, ya'ni o'zbek ingliz tarjimonlari. Shunday ekan, mana shu ayyom bilan butun universitet jamoasini, universitet talabalarimizni barchasini chin qalbimdan tabriklayman. Universitetimizning dovrug'i, universitetimizning sha'ni, universitetimizning kelajagi juda buyuk bo'lsin. Bu ishlarni amalga oshirishda albatta barcha universitet professorlari va talabalari bilan birgalikda amalga oshiramiz. Universitetimizning keyingi bunday tug'ilgan kunlarida, yubileylarida birga nishonlash barchamizga nasib bo'lsin. Hurmatli talabalar, mana sizlar yo'qliklaringizda fakultetlarimiz, binolarimiz ovullab qoldi. Lekin shunday bo'lsa-da sizlarni his qilib turibmiz. Albatta bunday vaziyatda hammangiz sog'-salomat bo'ling va albatta sizlarni universitetimizda, fakultetimizda